Ben Xitoydan qiziqarli ülkeye hozir shuni ochib ko'rsataman. Hozir shu yerda bitta qisqacha videosini ko'ra olasizlar. Ko'rib turganingiz xuddi shunaqa ajoyib narsa. Buni qarang, ajoyibligini. Bu yerda bitta suv chiqadigan joy, bu yerda bitta, bu yerda bitta va qo'shimcha mana bu korobkasining ichida yana bitta qo'shimcha smesitel bor. Uni olib xohlagan joyingizda shlankali smesitel tushunadingiz. Xuddi shunaqa narsa. Endi shu narsani hozir men sizlarga O'zbekistonga kirib kelish narxlari bilan hisoblab beraman. Bu mahsulotimizni Xitoydagi narxi bilan tanishtiradigan bo'lsak, 288 dan 338 yuangacha narxlarda mavjud va biz xuddi olib kelganimiz mana shu varianti bo'ladi va narxi 328 yuan 45 dollarga sotib olganmiz. Va buni ko'rib turganingizda 6 xil ranglari mavjud va bu yerda arzon versiyasini ko'rinishi mana bunday bo'ladi. Biroz oddiyroq ko'rinishga ega. Va mahsulotimizni O'zbekistonga olib kelganimizgacha yana 80-85 dollar atrofida xarajat qilamiz. Общий summada 120 dollardan 135 dollargacha rasxod ketadi bu mahsulotni O'zbekistonga olib kelguncha. Agar siz ham xuddi shu mahsulotni sotib olishni xohlagan bo'lsangiz, Xitoy bilan biznes Telegram kanalimda mahsulot silkasini tashab qo'yaman. Bemalol o'sha silka orqali kirib zakaz berishingiz mumkin bo'ladi.